Maktabda "Yurasan, o'qimasang, onalarga o'xshab" deyilgan kasb vakillari esinglardami? Mana, misol, taksistlar, sizlar xabaringlar bormi? Maktab darsliklariga qo'shilmasdan turib, "гнида" degan so'zga sinonim bo'lib qolganinglarda, haligi где-то Alibek bayramdan keyin maktabga chiqmay qolgan odamni уровень iga tenglashtirilishinglardi. "Yurasan, o'qimasang, taksist bo'lib." Hozir taksistlar ko'ryapman, eng ko'p bir-birini поддержка qiladigan kasb vakillari. Qayerda ГАИ bor, qayerda radar bor, qayerda gaz заправка ochiq, hammasini aytib berishadi. Hech kimga ziyoni tegmaydi bularni. Bitta ham poraxo'r taksist yo'q. Kimdan pora oladi bular? Birovga ziyon tegmaydi, birovni aldashmaydi. Yokida "Yurasan, o'qimasang, yer kavlab Rossiyaga borib." Ustoz, yer kavlashdan uyatib, ana taksistlik qilishdan uyatib, ko'proq pul topay deb hali yerni kavlaganda nimadir solib ko'mib qo'ymayotgan bo'lsanglar, нормальный. O'qimasang, tilni bilmasang, pulingga aldab qo'yishadi. Tilni o'rganishing kerak. Rostdan shunaqa bo'ldi. Ash paytda aytganingizga kirib o'qib, tilni o'rganib olganlar, hali o'ris pulini olib, o'zbeklar o'sha o'ris tilini bilmasligini bilib, ashlarga bo'lib beradigan o'zimiznikilar aldayapti-da lekin.